Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun Toshkent shahri Olmazor tumani Olmazor City'ga keldik. Ushbu joyda birinchi qavatda 82 kvadratda ibora bo'lgan 3 xonali kvartiramiz bor. Asosiy kirish eshigimizda bu kirish yo'lagimizda damovin tizimlar ulab qo'yilgan. Kirganimizda o'ng tarafimizda garderob shkafimiz bor, bir qo'shni o'tiradigan stolimiz. Chap qo'lda bolalar xonasi. İkide kravat koyuluyor. Bunun yanı da aşkona, yani kuhne. Kuhnemiz güdem yakış tarafı holiga qaragan bo'ladi. Ushbu uyimizda 120 kvadratga yaqin hovlisi var do'stlar. Mana shu joylar, mana shu birinchi qavatga qaraydi. Xonadonga shundoqini kirib yashaydigan holatda hech qanday ta'mir talab emas. Birinchi sanuzilimiz unitas unvallik qo'yib qo'yilgan. Koridor bo'ylab chap qo'limizda zal va katta zalimiz bor. Общий квадрат 82 квадрат метр тәшкил етеді. Мына бұл жерде бізде панорамный ойнады. И хавлыға қарасай болады. Мына шу жойлар хам айна мына шу квартираға қарайды. Я бітіп юлыш қоласы. Bunun oldida Ispaniya ota-onalar yotoqxonasi. Ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qilishingiz mumkin. 90 sonlik 188 0026. Reklama uchun 97 701 3184. Manzilni yana qaytarib o'taman. Toshkent shahri Olmazor tumani, Olmazor City'de 3 xonali kvartira, 1-chi qavatda joylashgan. Kvadratlari 82 kvadrat tashkil etadi. 120 kvadratga yaqin, ya'ni yer joyimiz bor. Yashil hudud bemalol chiqib bolalar o'ynashi mumkin. Do'stlar, sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan kvartira ko'rsatdim. Albatta, yoqqan bo'lsa like bosing, kommentariyni o'z fikringiz qoldiring. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Do'stlar, podyezimizni ko'rishlarini ko'rsataman. Bu yerda sensorli chiroq o'rnatib qo'yilgan. Ikkita qanotli eshik, tambur, ya'ni issiq suv saqlash uchun qilingan. Ateng. Oldimizda yashil hudud İyi bolalar maydonchasi. Dostlar, ma'qul kelsa kelib, shu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi.